Malik ibn Dinar. İbret tarzı da bu kişinin hayatı İslam tarihindeki kitaplarda kıssa tarzı da kiltirilir. Malik ibn Dinar rahmetullahi aleyh nihayette zalim adam bugün, evvelde. Adamlarını urgen, hakaretlegen, hatta ki adamlar bu kişini görse kaçıp yürgen. Bu kişinin yakınına gelişlik ki cüret kılanmagan. Adamlarını urup, söküp, hakaretle, bendelerini hakkıge köplep, zulümlerini kılgenler. Ve şu bilen bir gelikte, o da hamir içi uçu adam bo'lganlar. Bu kişi uylanadılar, uylanganlardan keyin kız ko'radilar. Kızlarının ismini Fatime deyip koyadılar. Bir günü Malik ibn Dinar kasada mayni qo'lida ushlab turganlarida 2 yoshli qizcha kelib urib mayni to'kiboradi. Go'yoki otajon buni ichmang degan ma'noda. Malik ibn Dinar aytadilarki, o'shandan keyin dedi, meni qalbimda iymon quvvatlana boshladi. Xamir ichishni to'xtatdim. Qiladigan gunohlarimni, zulmlarimni kamaytirdim dedilar. Qizim 3 yoshga yetgandan keyin Alloh taolo uni jonini oldi. Bu musibatga sabr qila olmasdan avvalgi ishlarimni qaytadan boshladim dedilar. Malik ibn Dinar qizlari vafot etganlaridan keyin undan-da battarroq gunohlarga botqog'iga botib ketdi. Har kechasi mast alas bo'ladigan bo'lib qoldi. Ko'p ichadigan bo'lib qoldi va bir kuni İçip kelib mast holatda ko'zi uyquga ketdi. Malik ibn Dinar o'zlari keyinchalik bu qissani o'zlari aytib berganlar. Aytadilarki, qiyomat mahshar maydonini ko'rdim. Isrofil alayhissalom surni chaldi. Hamma insonlar mahshar maydoniga qabrlaridan turib kelishdi. Bir dahshatli bir holat. Qop qorong'u. Men ham odamlarning ichida turibman dedilar. Bir payt qarasam orqamda nihoyatda katta bir dahshatli ajdar meni quvib kelyapti. Qarasam yonimda bir zaif hol bir qariya chol turibdi. Lekin xushbo'y hidlar tarab turibdi. O'zi nihoyatda zaif. Qariyaga qarab aytdimki, "Ey menga najot bering, orqamdagi ajdardan menga najot bering, meni qutqazing" desam, haligi qari kishi aytdiki, "Men qana qilib senga yordam beraman? Men o'zim bir zaif hol inson bo'lsam, u bir katta dahshatli ajdar bo'lsa, men senga qanday najot beraman? Sen najotni uzoqroqdan qidirgin, u narki burchakka borgin" dedi. Malik ibn Dinar aytadilar ki, şu tushumda orqamdan keladigan ajdardan qo'rqib yugurib do'zaxni oldiga borib qopman dedi. Qarib do'zaxga kirib ketay dedim dedilar. Shunda bir nido keldiki, "Ey inson, orqangga qayt, sen do'zax ahlidan emassan" dedi. Yana qaytdim. Haligi zaif hol cholni oldiga bordim. "Menga najot bering" desam, yana gapini takrorladi. "Men bir zaif holman, qana qilib senga najot beraman, seni qana qilib qutqazaman, sen mana bu tog'ga bir chiqib ko'rgin, shu joydan najot topsang kerak" dedi. Shunda aytadilarki, Malik ibn Dinar tog'ni tepasiga chiqib qarasalar, yosh go'dakchalar turibdi. Bexosdan o'zlarini qizlarini ko'rib qoldilar. 3 yoshli qizlari vafot etgan edilar-ku, bexosdan qizchani ko'rib qoldilar va qizlari yugurib kelib Malik ibn Dinarni bag'riga kirib quchoqladi-da, orqasidan keladigan ajdarga shundoq qo'lini cho'zdi, ajdar orqaga qaytib ketdi dedi. Keyin Malik ibn Dinar hayron bo'ldi. Katta bir dahshatli ajdar yoshgina qizcha qo'lini shunday cho'zdi, orqaga qaytib ketdi. Malik ibn Dinarning qizlari Malik ibn Dinarga bir oyatni o'qidi.
Alam ya'ni lillezina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala minal haqq. Qarang. İman keltirgan kishilar uchun Allohning zikri va Alloh tomonidan nozil qilingan narsa uchun qalblar yumshaydigan vaqt kelmadimi degan oyatni o'qidi. Malik ibn Dinar qiziga qarab aytdiki, sizlar ham Qur'onni bilasizlarmi dedi. Ha, biz sizlardan yaxshiroq bilamiz dedi. Shunda Malik ibn Dinar qiziga qarab aytdiki, meni orqamdan keladigan ajdar nima edi u? Qizcha aytdiki, ey otajon, u sizni dunyoda qilgan gunohlaringiz edi. Gunohlarga qiyomat kunida Alloh taolo dahshatli maxluq suratini berishi, jism berishligi, jasad berishligi bordi hadislarda. Bu dahshatli ajdar sizni qilgan gunohlaringiz edi. Uni hayotingiz davomida nihoyatda kuchaytirib yuborgan edingiz. Qarang uni dahshatliligini. Ha, bo'lmasa meni ruparamdan chiqqan qariya, zaif hol odam kim? U amali solihlaringiz edi. Unga kuch bermagan edingiz, shuning uchun zaiflashib qolgan edi u. Ko'rdingizmi, zaif turibdi u. Meni yedirib, ichirib qilgan yaxshi amallaringiz edi u. Ha, sizlar nima uchun berdi turibsizlar desa, biz mu'minlarni balog'atga yetmasdan dunyodan o'tgan farzandlarimiz. Sizlarni shafoat qilish uchun mana shu tog'ga chiqib turibmiz bizlar dedi. Malik ibn Dinar uyqudan uyg'onganda yig'lagan holatda edi. Uyqudan shundoq cho'chib uyg'ondi va g'usl tahorat qilib masjidga borib bomdod namozini o'qiy deb borganda haligi tushida qizchasi aytib bergan oyati karimani imom qiroat qilayotgan ekan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda keltirdiki, Allohga iymon keltirgan kimsalar uchun Allohning zikri va haqdan iborat nozil bo'lgan narsaga qalblari yumshaydigan vaqt yetib kelmadimi degan oyatni eshitib yana qalblari ta'sirlandi va Malik ibn Dinar shu tushlaridan keyin o'zlarini isloh qildilar va haqiqiy tom ma'noda islom ummati faxrlanadigan Malik ibn Dinar degan nom bilan tarixda qoldilar.